Yo'q, ha, sendan 9 изумруд bo'ldi. Mana o'zi как раз bilganimdek 9 изумруд olib kelgan ekanman. Ha, bo'pti, kelib tur unda. Mayli janob, rahmat kattakon. Arzimaydi. Ha, judayam yaxshi bo'ldi. Yeyishga va ichishga narsalar olib oldim. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Jo'xa va yangi videoda sizlar albatta kanalga obuna bo'linglar va videoni oxirigacha ko'ringlar. Chunki bugun qishloqda nima bo'lishini bilmayman. Hali ham o'zimga ham qiziq, to'g'risini aytsam. O'zimga unaqa burger tayyorlab olmoqchi edim. Ko'ryapsizlarmi? Sosiskani nonni ichiga qo'yib olib turib, nonmidi o'zi yo сыр midi, nimanidir olgandim xullas. Qalaysan, житель? Ha, zo'rmisan, Jo'xa? Ha, zo'r, zo'r. Ha, bo'pti, bo'pti. Ha, zo'r bo'ladi o'zi. E, bu qizil mashina kimni mashinasi, tushunmadim bu yerda. Ye, nima bo'lyapti mana yoqda? Что-то bu житель lar nimadir qilmoqchi. Nima тренировка qilishyaptimi bular? Yo, voy житель lar, nima gap? Ha, zo'rmisan, Jo'xa? Biz качок bo'lmoqchimiz, тренировка mashq qilyapmiz. Yo'q, e, kimsanlar mashq qildiryapti? Qishloqdan yangi trener kelgan, o'sha mashq qildiryapti. Bu yoqqa urishasanmi, ke? Yo'q, tegma, tegma, iltimos, tegma, urushmayman dedim-u, menga tinchlik kerak. Yo, qo'rqoq ekansan, kel, мужик misan, urishamiz, kel. Yo'q, urushmaymiz, tinchgina bor uyingda o'tir. Братан, yordam bering, ana u quvib kelyapti ortimdan. Kim quvib kelyapti? Mana u yaramas qishloq, shahardan qanaqadir тренировка qiladigan odam kelibdi deydi. Ha, trener kelgan. Ha, yo'q, e, kelganmi rostdan ham? Ha, kelgan, lekin hech narsani bilmaydi u trener. Rostdanmi? Ha, rostdan, lekin ularni mashq qildiryapti ekan. Ha, tushunarli. Ana yaramas житель ketib yubordi, qochib ketdi. Ha, o'zing qochar ekansan-ku, jinni. Ha, tegmadim, da, rahm qildim senga. Rahm qilma menga, tushunyapsanmi? Kuching bormi, urushasanmi? Ke, urushasanmi? Ha, yo'q, senga tinchlik kerak-ku. Yo, sanga qalaysan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima og'zingdan so'ng oqib yotibdi? Charchadim. Charchading? Ha, charchadim. Ha, bilyardda ham тренировка qilyapsanlarmi? Ha, endi bu bizni, короче, nishonga olishimizni aniqlashtirar ekan. Qaysi jinni aytdi bu gapni? Bilmadim. Ha, mana mushakni uryapsanlar. O, mani urma, tentak, mushakni urish kerak. Obbo, yaramas. Tegma dedim man senlarga, menga tinchlik kerak deyapman. To'xta, oy, yaramas, to'xta, nimaga meni urding, yaramas, tentak? Ha, obbo, shu yetmay turgandi, mayli. Bobojon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam, qalaysan, zo'rmisan? Sen ham качок bo'lmoqchimisan? E, bobo, siz ham bilasizmi trener kelganini? Ha, eshitdim-da ertalabdan. Ha, yaxshi. Endi mana u yaramas ketishini kutishim kerak. Obbo, odamni ahmoq qilib yuboryapti boru mana shu житель lar. O, ketdi shekilli manimcha. Da, ketib yuboribdi. Ketib yuborganga o'xshayapti-yu, lekin ketmagan bo'lmasa dabdala asabimni buzadi yana kelib turib. Ha, ketibdi. Bo'ldi. Ana endi uyga kirib o'tiraymikin, janob Medyoniga boraymikin, nima qilishni ham bilmay qoldi odam. Lekin mana bu yaramaslar yomon asabni buzib tashladi. Ye. Qalaysan, yigitcha, tinchmisan? Meni kuchimni qara, meni kuchimni qara, presslarimni qara. Ha, братан, siz качок siz-ku? Ha, men качок man, короче так. Xohlasang men seni tayyorlantiraman. Qanaqa tayyorlantirasiz? Men seni kuchingni ko'payishi uchun yordam beraman. Kel ortimdan. Yo, братан, menga hozircha kerak emas. Nimaga kerak emas ekan? Yur, xohlasang tayyorlantiraman. Yo'q, kerak emas, братан, menga. Ha, tushunarli, demak kerak emas, a? Ha, kerak emas. Ha, unda yaxshi qol. Bo'pti, men ketdim. Ha, bemalol ketishingiz mumkin, братан. Tushunmadim, nima degani endi bu tayyorlantiraman. Ammo o'zi качок bola bo'lsam, meni tayyorlantirib nima qiladi? O'zi bilasizlar-ku, obunachilar, качок bolaligimni. Любой bilan birga bir solishib qo'yaveraman. Ha, hozir mana bu yerda qurollarim bor, ko'ryapsizlar. Urush uchun asosiy mening kuchlarim bular. Kuchlarim bo'lmasa hech kim bilan o'zi urusha olmayman-u. Hop, bo'ldi. Ha, yaramaslar, senlar mendan ko'rasanlar, yaramas житель bachchalar. Ha, hozir, oy житель, yur, seni mashq qildiraman. Ha, meni mashq qildirasizmi? Ha, seni mashq qildiraman, yur sen ham. Ha, bo'ldi, hozir boramiz, братан. Kuchingiz ko'p ekan, ha? Ha, kuchim ko'p, senlarni ham shunaqa qilaman. Давайте, bor, mashq qildiraman, tushunyapsanmi? Mana yoqqa bor. Bor, eshityapsanlarmi hammang? Ha, boramiz. Ha, nima gap, kimsan? Assalomu alaykum, janob mer. Men trenerman. Житель larni mashq qildirmoqchiman. Ha, yaxshi, ruxsatnomang bormi? Ha, o'shani sizdan olmoqchiman. Ha, bo'pti, bor, ruxsat senga, tayyorlantir. Ha, bo'pti. Ha, yaramas житель bachchalar, hammang yor, hammangni качок qilaman senlarni. Ha, borasanmi? Ha, hozir boraman, братан. Voy, hammang bor mashq qilishga, tez, tez. Давай. Janob mer aytdi, hammang mashq qilar ekansanlar. Ha, bo'ldi, hozir boramiz, urmasdan gapiravering tinchgina. Voy, menga qara. Bor, ana yoqda тренировка qilamiz, eshityapsanmi? Ha, bo'ldi, hozir boraman, братан. Ha, menga qarang, тренировка qilamiz. E, bo'pti, hozir boraman. Ha, yaxshi. Yana kim qoldi? Bu yoqda odam yo'qmi? Ha, bu qanaqa teshik bu? Ha, mayli, teshiklarga qiziqmayman. Ha, братан, borasizmi? Ha, boraman. Ha, yaxshi. Ha, sen ham borasan, ha? Ha, boraman, janob, hozir 2 sekund. Ha, yaxshi. Senchi, sen ham borasanmi? Ha, qayerga? Mashq qilishga deyapman. Ha, hozir boraman. Ha, yaxshi. Bular o'zi bormasa, oy mol, senchi, sen borasanmi? Mol gapira olmaydi-yu axir. Oy, menga qara, тренировка ga o't, tushunyapsanmi? Качок bo'lasanlar hammang. Ha, bo'pti, hozir boraman, братан. Ha, bo'pti, tezlash lekin, kech qolma. Yaxshi, lekin mana bu Johami kim edi, yaramas. Bormayman deyapti, polizini yig'ishtirib ham qo'ymagan. Yaramas bachcha. Menga nima kerak buni polizi? Мусор ga siltab yuborishim kerak. Ikkita sabzini yeng, bo'yim o'sadi. Ha, yaxshi, тренировка yaxshi ketyapti. Давай, bolalar, давай, давай, ishlaymiz, ishlaymiz. Ishlalaring hammang tez-tez. Oy, ishla deyapman, давай, давай. Mashq qil, nima qarab o'tiribsanlar? Давай, ot mana unga ot, давай, ishla. Eshityapsanlarmi, ishlaysanlarmi, yo'qmi? Ishlayapmiz, ko'rmayapsizmi? Qanaqa ish qilaylik? Biror joyga bir uy quraylikmi? Yo, mashq deyapman, jinnimsanlar, sanlarga tushuntirib ham bo'lmaydi-ya. Va mana ustiga chiqib sakraydi odamzod, yo odamzod emas, житель zot, tushunyapsanmi? Ha, tushunyapman, lekin sakray olmayapman, sakrash bilmayman. Obbo, yaramas. Sakrashni bilmasang nima qilasan bu yerga tayyorlanib? Borib boshqa ishni ko'rsanglar bo'lmaydimi? Hozir yangi житель olib kelaman. Hoy, menga qara, tezroq kel, mashq qilishimiz kerak. Kech qolyapsan. Ha, bo'ldi, hozir boraman, братан. Ezvordizda odam to'g'risi. Ha, bo'pti. Ha, yana kim bor bu yoqda? Bu yoqdan ham bir ikkita odam yig'ib borishim kerak. Hop, bo'ldi, o'tkazib oldim. Endi borib boshqa ishlar ko'rsam ham bo'laveradi. O, janob mer telefon qilyapti. Alo, eshitaman. Tez yetib kel, ish bor senga, Joha. Ha, bo'pti, hozir boraman, janob mer. Tezlash faqat. Ha, bo'ldi, boryapman уже. O, bu yoqda nima u, qanday тренировка bo'lyapti ekan? Man ham borib bitta ko'rayinchi qani. O, братан, братан, nima qilyapsiz, братан? Ha, ko'rmaysanmi? Отжимание tashlayapman. O, чётко borib, брат, bu ketishda borib качок Pro Max bo'lib ketasiz, to'g'risi. Ha, o'zi качок manu, bundan ham battar качок bo'laman. O, tegma meni o'quvchilarimga. Ha, o'quvchilaringizga tegsam hech narsa qilmaydi. O, yetib kelolmadim hattoki. Tayyorlantirayotgan bo'lsa, yugurmaydimi, yugurishni bilmaydimi, житель lar, hayronman. Tushunmadim, nima bular yurmayapti, hayronman. Sakramoqchi bo'lyapti, lekin sakra olmayapti. Ha, mayli, ничего, bizga umuman farqi yo'q. Bular mashq qilish kerak-ku. Xo'p, hozir janob mer qanaqadir ish borligini aytgandi. Janob mer yoniga tezroq borayin, ishni bilayin qanaqa ishligini. Keyin boshqa ishlar bilan shug'ullanaveraman. Так, urug'larni qaranglar, ko'chada sochilayotganini olib qo'ysa bo'lmasmikin, ha, житель lar. Xo'p, qochlaring. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum. Keldingmi? Ha, yo'q, kelganim yo'q. Uyimda o'tiribman, borib kompyuterda mazza qilib такой o'yin o'ynayapman. Ko'p gapni ko'paytirma, borib menga daraxt olib kelib ber. Daraxt? Ha, olib kel, bor, tezroq olib kel. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Mana pullarni ol. Ha, bo'pti, hozir olib kelaman. Yaxshi, bizga ish buyurishdi. Judayam ajoyib pul berishdi muhimi, ya'ni janob mer berdi. Xo'p, doimo shunaqayu, ish qilsam evaziga pul beradi. Mana shu такой ketayotgandir. Sen nimaga bormading? E, menga yoqmayapti. Ha, yoqmaydi o'zi, hech kimga yoqayotgani yo'q. Bular mashq qilish hali отжимание tashlab yotibdi mana, братан. Charchab o'lib qolmasin tag'in yana. Ha, mayli, o'zi biladi. Man borib o'rmondan daraxt olib kelishim kerak. Man bu yerga pullarimni solib qo'yayinda avval. Ha, pullarim ko'p edi, ishlatib yubordim, tugabdi pulim. Lekin bu chatoq ish degani, chunki agar pul bo'lmasa yashash yo'q degani. Voy, qalaysan, tinchmi? Ha, zo'r, zo'r. Ha, yaxshi, endi man bu yerdan hozir boramanda. Ha, molni qaranglar, mollar izlagan vaqt topilmay, izlamagan vaqt ko'char mol bosadi. Qochib tur, mol yaramas. O, go'shtini qaranglar, olib ketish kerak. Qovurib yeyman go'shtini. O, daraxt chopishni boshlaymiz, uzoqroqdan chopish kerak iloji boricha. Otvachchani ham go'shti zo'r bo'ladi, bilasizlarmi? Qaz tayyorlanadi. А так, go'sht bermadi, yo'q, ot mayli, ничего, otni go'shtini yaxshi ko'rardim-u, lekin mayli, kerak emas endi. Bermadi-da go'sht, nima qilay. Xo'p, daraxt chopamiz. Uzoqroqdan iloji boricha chopmoqchi edim. Janob mer buyurganligi uchun yaqinroqdan chopib borsam ham hech narsa demaydi. Lekin daraxt chopish juda ham yomon ish. Qaytarib joyiga ekib qo'yapman. Ko'ryapsizlar, mana yaxshi ish qilyapman. Voy, yana bitta yaxshi ish, buni ham qilamiz. Так, voy, ikkita olma berdi. Yo, mana buni qaranglar, bu ham olma bersa, tasavvur qilinglar. Yo'q, bular olma ham bermas ekan, boshqa narsa ham bermas ekan. 11 ta daraxt bo'ldi, 11 ta yetarmikan? Yana bitta chopib yuboraylik, mayli. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nima qilishni bilmayapsanlar. Hammangni o'ldirib tashlayman, tushunyapsanlarmi? Mashq qillaring. E, bo'ldi, qilamiz, iltimos, bizni urmang. Ha, uraman senlarni, to'g'ri qila olmayapsanlar, tushunyapsanmi? To'g'ri qilish kerak, yig'lama. Ha, yig'lamasam uryapsiz, og'riyapti-ku. Ay, to'xta, yaramas, qayerga ketyapsan? Men mashq qilmayman, kerak emas menga. Ah, yaramas. Senlar ham ketmoqchimisanlar, nima balo? E, yo'q, biz качок bo'lmoqchimiz, lekin urmang, iltimos. Ha, urmasam, sanlar aytganimni qilmayapsanlar. Mashqni такой qilish kerak. O'xshata olmayapsan, ko'ryapsan, mana buni urish kerak, mana bunaqa urish kerak. Bo'ldi, mana shuni ham chopib yuborsam, endi ketsam bo'ladi. O'zi bir stakka yaqin chopib qo'yibman. 58 ta bo'lib ketibdi. Yaxshi bo'ladi. Mana yana bitta olay, bir stak bo'lsin birdaniga. Yo'q, bir stak kerak emas. Shu yo'q, mana uni kesaymikan? Mana shuni kessam, bir stak bo'lib qolar ekan o'zi. Qancha ko'proq etsam, shuncha yaxshi. Bir stak izumrud bergandi janob mer, bir stak daraxt etaman janob mer uchun. Так, mana ularni qaytarib ekib qo'yish kerak, kerak emas u bizga endi. Так, o, mana житель qayoqqa yig'lab ketyaptimi, nima qilyapti u? Mayli, man bu yerdagi daraxtlarni ham qaytarib ekib tashlayin. Jo'xa, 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 yordam ber. A, nima, qanaqa yordam beray? Bu yoqqa kel, chiqani. Bizda anavi тренировка qilayotgan odam, trener uryapti. A, nimaga uradi? Mashq to'g'ri qilyapsanlarmi? Yo'q-da, o'sha to'g'ri qilolmayapmiz, uryapti bizni. Ha, uradida, nima qilish kerak? Bizga yordam ber, iltimos, uni biror nima qil. Ha, bo'pti, bo'pti, vahima qilma. Man daraxtni kesib yuboray hozir, borib biror nima qilib ko'raman, lekin biror nima qilolmasam, biror nima bo'lmaydi-ku. Iltimos, nimadir qil, bizga yordam ber. Ha, bo'pti, bo'pti, yig'lama ey, buncha yig'lab yuborasan ey, yig'lash kerak emas narsa, tushunyapsanmi? Baribir yig'lagim kelyapti meni. Oy, tentak, yig'laganni qara. Bo'ldi, hozir hal qilamiz, tez tez yur. Tamom, daraxtlar ekib ketayin. Shuncha daraxt ekkandim, уже nechtadirlari chiqib ketibdi. Bu juda ham yaxshi degani, bu daraxtlar o'sib chiqyapti darrov darrov, сразу сразу. Qaranglar, o'ta go'zal bog' bo'lib ketdi bu yoq. Yo'q, bog' emas, o'rmon bo'lib ketdi. Anavi trener bilan gaplashib qo'y, nima житель lar uryapti ekan, hayronman. Qani edi anavi yig'loqi житель, qayoqqa ketdi? Manimcha, bordi hozir janob merga daraxtlar berayin, keyin borib, короче, trener bilan gaplashib qo'yaman o'zim. O'zim man gaplashmasam, hech kim gaplasholmaydi. Janob mer, olib keldim daraxtlaringizni. Berchi. Anavi trener житель larni nimadir qilayotgan ekan. Ha, unda borib o'zing ularni hammasini adabini ber, ya'ni trenerni. Ha, bo'ldi, birodar, hozir mana daraxt olib qo'ying, sizga hamma narsani berib yuboribman. Daraxt o'zi yetadiyu. Go'shtni ham bersang, yaxshi bo'lardi. Ha, yo'q, o'zimga kerak go'sht, o'zim qovurib yeyishim kerak. Xo'p, hozir trener bilan gaplashib qo'yamiz. Gaplashish uchun bizga kerak bo'ladigan narsalar bu til, bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Gaplashaman-ku, faqat urushmayman-ku. Urushsam, urushaymikan, a? Давай, oktagonga chaqiraman. Ha, hozir borib jang qilib ko'raman u bilan. Yur, urushasanmi deyman, urushaman desa, давай, ketdik, birga bir solib qo'yishamiz, solishamiz deymiz. Ya'ni solishib qo'yaveramiz deyman. Так, hozir boramanda, qani, qayerda turibdi ekan shu? O, mana bu yerda turibdi, yaramas bachcha. O, menga qara, o, san качок misan, kimsan, o? Ke, zo'rmisan? Ha, tegma, iltimos, menga tegma. O, senga nima tegmayman? Sen качок san, urushmaysanmi, ke? Ha, yo'q, meni kuchim yetmaydi senga. Nima unda качок bo'lib, o'zingcha trener bo'lib olgansan? Ha, men shunchaki zo'r odam bo'lmoqchi edim, tushunyapsanmi? Zo'r odam bo'lish uchun, uka, urushni bilish kerak avval, tushunyapsanmi, братишка? O, to'xta, to'xta, yaramas, urushasanmi? Мужик bu, ke, urushasanmi? Nima qochyapsan? Urush, bitta bitta urib qo'yyapsanmi? Bitta bitta o'lib ket, o'lib ket, tushundingmi? O'lib ket. O'zi hech narsani bilmas ekan. Tur, tur, o'lganing yo'q, bilib turibman, hali sen tiriksan, yotibsan mana. Tur, bahona qilma, urushamiz, tur. Eshityapsanmi gapimni? Hozir житель lar, senlar ozodsanlar, sur bu yoqdan hammang. Rahmat, Jo'xa, rahmat senga kattakon. O, mana o'ziga kelgandan keyin yo'q qilib yuborlaring. Ha, bo'pti, bo'pti, Jo'xa, rahmat. Ha, ana o'ziga kelyapti o'sha сразу. Ko'rdinglarmi, obunachilar, mana shunaqa qilish kerak. Yomonlik qilganga вообще yomonlik qilib tashlash kerak.